assalomu alaykum youtube tomoshabinlari hamda biogomus andijon kanalimiz obunachilari mana bu joyimiz issiqxona bu issiqxonaga biz olti oy oldin chuvalchang bergandik buda chuvalchangni rivojlantirib у biogomus olishni ham boshladi juda zo'r natijalar xudo xohlasa biogomuslarni b limonariya qilingan limonlarga zo'r solinyapti mana aziz obunachilar toza sifatli biogomus olh elakdan o'tgan mana limonariyamiz har bitta limonni tagiga biogomuslar solingan juda zo'r natijalar xudo xohlasa limonlar rivojlanishi ham zo'r xudo xohlasa erta hosilga kirgizadi bular bir marta hosilga kirdi уже bir marta olib bo'ldi hosillarini juda zo'r bu biogomus foydasi baklari ham ko'm ko'k bo'lib turar ekan ham nima deydi kasallik tegishi ham juda nima bo'olar ekan kasallikka ham chidamli bo'lib kasallikka mana shu o'zi qarshi kurasha oladi ekan bu nima nia foydasi ildizini ham baquvvat qilib berib o'zi haligi oshiqcha mayda chuyda kasalliklarga shiraga boshqaga nima bo'lar ekan bardoshli bo'lar ekan bu yerga mana shu joyi kengaytirgan bir kvadrat metr hisobida olib turib bir kvadrat ham emas oltitamis yettita yashiqdan olib boshlagandi hozir zo'r rivojlantirib kengaytirib chuvalhalari yaxshi aktiv zo'r holatda rivojlanyapti mana shu holatda mana boshiga qilingan edi bu joy tigi a shuncha joyga qilingandi shu rivojlantirib juda katta joyga kengaytirildi